Ana endi barchamiz o'limni tan olamiz. O'lim bor narsa. O'lim shu o'limni shubhasiz e'tibor qilamiz. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minashaytonir rojim kullu nafsin za'iqatul maut. Har bir jon o'limni achchig'ini totuvchidir deb marhamat qilgan. Bu dunyoda hammamiz o'tamiz. O'limni hech kim inkor qilmaydi. O'lim bor narsa. Lekin shu o'limni o'zimizga ixtiyor qilishimiz, shu aziz jonimizga suiqat qilishimizga aslo haqqimiz yo'q. Chunki Qur'oni Karim va hadisi shariflarda o'z joniga qasd qilish qattiq qoralangan. Baqara surasining 190-95 oyatida a'udhu billahi minashaytonir rojim va la tulqu bi aydikum ila tahluka. O'z qo'llaringiz bilan o'zlaringizni halokatga tashlamangiz. Boshqa bir oyati karimada va la taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima. O'zlaringizni o'ldirmangiz. Albatta Alloh sizlarga rahim va shafqatlidir deyilgan ma'noda. Mana shu ikki oyati karimaga bir e'tibor qiladigan bo'lsak, inson o'zini o'ldirmaslik yoki o'zini bir halokatga duchor qilmasligi tushuniladigan oyati karima. Sahihul Buxoriyda quyidagicha hadis keltiriladi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Biz Haybar g'azotida qatnashdik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari bilan birga bo'lgan bir insonlarning ichida kishi haqida islomni da'vo qiladigan bir kishi xususida bu do'zox ahlidan dedilar. Urush boshlanganida haligi kishi juda qattiq jang qilib, jarohatlari ko'payib ketdi. Ba'zi odamlar shubhaga tushib shiga azina qoldi. Rasulullohni aytgan gaplari noto'g'rimi degan shubhaga tushib qolishdi. Shu payt haligi kishi jarohatini og'rig'idan qo'lini o'g'donga uzatib, unda o'g'dondan o'qni oldida o'zini o'zi bo'g'izladi. O'zini o'ldirdi. Musulmonlardan bir necha kishi shoshilib borib, "Ey Allohning rasuli, Alloh so'zingizni rostga chiqazdi. Falonchi o'zini joniga qasd qildi, o'zini o'zi o'ldirdi" deyishdi. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam, "Ey falonchi, o'rningdan turda, jannat faqat jannatga faqat mu'minlar kiradi" deb jar solgan. Alloh dinni fojir odam bilan quvvatlayveradi dedilar. Bu hadisi sharifda Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Haybar g'azotida bir sahobani ko'rsatib, "Bu do'zax ahli" dedi. Bu payg'ambar alayhissalomning o'zlariga xos bir karom matlari. Hamma sahobalar hayron bo'ldi. Jangda qatnashib turibdi. Musulmonlar bilan yelkama-yelkadosh turibdi. Shuncha jarohatlarni oldi. Rasulullohning gaplari noto'g'rimi deb shubhaga yaqinlashib qoldi. Shunda haligi inson jarohatlari ko'payib ketgandan jarohatlariga chidamasdan o'zini o'zi bo'g'izlab o'ldirdi. Bu o'zini joniga qasd qilganligi uchun unga jannat harom qilindi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadisni davomida jannatga mu'minlar kiradi deb aytgan, jar solgan, insonlarga aytgan deb falonchi ismda bir ismga buyurdilar. O'z joniga qasd qilishning oxiratdagi oqibatlari yana ham yomonroqdir. Dinimizda insonning o'z joniga qasd qilishi gunohi kabira hisoblanadi. Alloh taolo bandasiga omonat o'laroq ato qilgan jon tiriklikni faqat o'zi xohlagan paytda qaytarib oladi. Jonni bandaning o'zi olishga harakat qilishi bu Alloh taolaning taqdiriga noroziligidir. Toki ajal vaqti keliguniga qadar banda jonni to'g'ri yo'lda asrab-avaylab ishlatishi kerak.